prezidentimiz Shavkat Miromonovich aytganlaridek, katta umid bog'lamoqdalar bugungi yoshlarga. Shuning uchun mening tilaklarim kelajakda ular o'z yo'lini topib ketishi va hamma ezgu niyatlariga sevishini tilab qolaman. Davlatimiz rahbar tomonidan bizga yuborilgan tabriknomani ko'rib, o'qib, tanishib chiqib juda xursand bo'ldik. Bu O'zbekiston tarixida birinchi marta bo'lishi va men shu o'quvchi bitiruvchilar qatoridan bo'lganimdan juda xursandman va mamnunman. Kelajakka qo'ygan maqsadlarimning eng yuqori pog'onasida O'zbekiston Milliy pedagogika universitetiga rus filologiyasiga kirib talaba bo'lish va mana shu maktabga qaytib kelib, yosh avlodlarga dars berishni orzu qilganman.